Doppisidan musulmondi, iymonlidi ajratsa bo'ladimi? Yo'q, soqolidan yo'q. Rasululloh aytdilarki, mo'minni mo'minligini bildiradigan narsa namoz dedilar. Bu bolalar sizlar qanaq tushunasizlar, qanaq qabul qilasizlar bilmadim-u. Bu oddiy kichkina gap emas bu. Alloh Qur'onda aytadiki, o'lmaydigan jon yo'q deydi. Bitta men o'lmayman deydi. La yanamu va la yamut Alloh. Uxlamaydi va o'lmaydi. La ta'khuduhu sinatun va la naumun. Allohni uxlash ham va uyqusirash ham. Uxlashdan avvalgi uyqusirash bor-ku, mudrash. Allohni hatto shunaqa ham tutmaydi Alloh. Alloh doim tetik zot. Nimaga? Chunki butun olamni boshqaruvchi kim? U Alloh bo'ladi.